Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni O'zbekiston kelajagini buyuk qilish Shavkat Mirziyoyevning strategiyasiga bog'liqmi degan savolni muhokama qilamiz. Mana shu mavzuni Prezident Shavkat Mirziyoyev 7 fevral kuni O'zbekistonni 2021 yilgacha rivojlantirish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni. Demak, bu farmonga ko'ra O'zbekiston qo'shnilar bilan aloqani yaxshilaydi va barqaror rivojlanish uchun xavfsizlik hududini yaratadi. Milliy davlatchilik va suverenitetni mustahkamlash, xavfsizlik va huquq tartibotni, davlatimiz chegaralari daxlsizligini, jamiyatda qonun ustuvorligini, inson huquq va erkinliklarini, millatlar aro totuvlik va diniy bag'rikenglik muhitini ta'minlash uchun muhim poydevor bo'ldi. Demak, mana shu strategik hujjat to'g'risida gapirar ekan Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'istondagi o'zini vatandoshlar bilan uchrashgan paytda mana bu gaplarni aytdi. Qachon o'zgaradi? Sizlar bir baquvvat qo'lga olib, ishonib, inonib ishlasalaring, bu narsa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Agar biz bo'laveradi deb yashasak, ertaga men vaziyatni o'zgartira olmayman. Sizlar uyg'onishlaring kerak. Demak, O'zbekiston vatandoshlari uyg'onsagina vaziyatni o'zgartira olaman dedi O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Bugungi eshittirishimizda mana Mirzo Anvar aka Husayinov qatnashyapti Toshkentdan. Mirzo Anvar aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, eshitaman. Demak, o'zgartira oladimi O'zbekistonni Shavkat Mirziyoyev? Mana shu strategiya nima deb o'ylaysiz? Strategiya bu birinchi turtki. Bu bir yaxshi signal xalqga. Hali ketayotgan odamni najoti o'zini qo'lida degan bir yaxshi gap. Bu g'oyalarning ichida butunlay yangi g'oyalar ham bor, eski takrorlangan g'oyalar ham bor, lekin eng muhimi o'sha prezident bir samimiylik bilan aytayaptiki, men xalqqa suyanmoqchiman, xalq o'zini o'zgartirmasa, o'zi ichidan ahvolini o'zgartirmasa, men ularni ahvolini o'zgartirolmayman degan gapni aytayapti. Birinchi prezidentimiz esa hammasi o'zimizni qo'limizda, o'zgarishlar yaxshi ketyapti deb o'sha xalqqa suyanish, xalqdan bir haligi harakatlarni kutish yo'q edi. Shu ma'noda bu o'zgarishlar programmasini umuman ijobiy baholash mumkin. Albatta, uni agar tanqid qilamiz desak, hamma narsani ham tanqid qilish mumkin istagancha, lekin uni ichida yaxshi g'oyalar bor. Shulardan bittasi o'sha muloqot g'oyasi. Endi davlat tizimi bilan xalqni orasida muloqot yo'lga qo'yilsa, asosan o'sha muloqot hamkorlikka aylanishi mumkin. Hamkorlik uchun endi ishonch kerak, o'zaro hurmat kerak. Mana biz o'tgan 25 yil davomida mana shu muloqotga erisholmadik va hamkorlik bo'lmadi. Davlat tizimlari o'z yo'li bilan o'zicha harakat qildi, xalq ham o'zicha harakat qilib xalqimizni bir katta eng haligi tadbirkor, aqlli yigit-qizlari majbur bo'lib mamlakatdan chiqib ketdi. Chunki ular bu yerda o'zini o'rnini topmadi, o'zini aqliga, tadbirkorligiga o'rin topmadi. Shuning uchun mana endi hozir eng birinchi masala, birinchi mana 17 yilni Mirziyoyev o'sha xalq bilan muloqot yili deb e'lon qilgani bu yaxshi narsa. Agar shu ya'ni optimistik qaraysiz, Anvar Mirzo aka, siz optimistik qaraysiz, lekin mana jurnalist Ulug'bek Haydarov pessimistik qarab kelgan. Shu paytgacha o'sha Mirziyoyevni chaqiriqlariga, Mirziyoyevni g'oyalariga, uni davlatni o'zgartirishi mumkinligiga pessimistik chiqishlari qilib kelgan. Hatto musht bilan Oqsaroyga yo'l degan, musht va zo'rlik bilan Oqsaroyga yo'l degan maqola ham yozgan. Ulug'bek Haydarov hozir biz bilan aloqada. Demak, Kanadadan turib, Ulug'bek, fikrlaringiz o'zgardimi mana shu borada, ya'ni Mirziyoyevni tutumlari borasida? Yo'q, o'zgargani yo'q. Hali ham o'sha o'zimni fikrimda sobitman. Ya'ni Mirziyoyev tom boshqa bir darvozadan kirib keldi. Yana shu o'zgarishlar, o'sha nimalar qilish uchun boshqa bir tarafdan yo'nalish bo'lish kerak deb nazarimda. Ya'ni o'sha hozircha uni chaqiriqlari, o'sha buyruqlari meni nazarimda shu faqat populistik bir doirada bo'lyapti. Masalan, o'sha kechagi chaqirilish, poraxo'rlikda raddumni yo'qotish uttali boshqa bir sohada yo'qdek. Boshqa bir sohada poraxo'rlik borligini hamma biladi, janob Mirziyoyev xabari yo'qdek.
masalan oliy o'quv yurtlarida poraxo'rlik, ular haqida hali gap bo'lgan yo'q. Yoki matbuot haqida hali u kishi ochiq bir gapira olgan yo'q. Matbuotimiz erkin emas, mana qanaqa narsalarni yozmaydi, boshqa deb baralla bir shuni bir o'nglaylik degan bir narsa yo'q. Asosiy shu matbuotdek shu davlat matbuotni davlat yordamchisiga aylantirish o'rniga umuman boshqa bir yo'nalishlarda harakat ketyaptiki. Yana o'sha eski ura-urachilik, o'sha eski kommunistcha bir komandni administrativni boshqarish deymizmi, shunaqaga o'xshab ketyapti. Ulug'bek, qarangda mana O'zbekistonni 21 yilgacha rivojlantirish strategiyasida demokratiyani, so'z erkinligini rivojlantirish haqidagi misralar bor har holda. Bir eshittirib ko'ray sizga shuni. Demokratik islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatni modernizatsiya qilishda parlamentning hamda siyosiy partiyalarning rolini yanada kuchaytirish, davlat boshqaruvi tizimini isloh qilish, davlat xizmatining tashkiliy huquqiy asoslarini rivojlantirish, elektron hukumat tizimini takomillashtirish, davlat xizmatlari sifati va samarasini oshirish, jamoatchilik nazorati mexanizmlarini amalda tatbiq etish, fuqarolik jamiyati institutlari hamda ommaviy axborot vositalari rolini kuchaytirish. Ommaviy axborot vositalari rolini kuchaytirish degan misralar bor ekan, Ulug'bek. Bunga nima deysiz? Bu jumlalar, o'sha gaplar, o'sha siyosiy partiyalar rolini kuchaytirish, boshqa Karimov davrida ham bo'lib kelgan bu narsa. U kishi ham o'sha minbarlarda turib ochiq aytardi, o'sha odamni hayron qoldiradigan gaplarni aytardi, lekin o'zgarish hech bo'lgani yo'q. Agar Mirziyoyev, men Karimovni o'g'liman, siyosiy bir vorisiman deb turgan odam bo'lsa, u ham shu chaqiriqlar o'sha qog'ozda qoladigan bir narsa bo'ladi. Yoki o'sha juda ham bir qiziq-qiziq bir qadamlar qo'yyapti, mana shu oddiygina narsa, tovuq boqish odamlarga shunaqa bir chaqiriqlar, juda ham bir ijtimoiy tarmoqlarda ham anchagina bir kulgiga olindi bu narsa. G'alati-g'alati bir takliflar bo'lyapti. Ya'ni uni bugungi kunda o'sha Mirziyoyev olib borayotgan olib borishga urinayotgan siyosati uttaligi yangi uy solinayotganga o'xshaydi. Afsuski, uyni fundamenti emas, o'sha tutun chiqadigan morus qurilayotganga o'xshaydi. Eng avvalo, birinchi bor. Hali fundament qurilmagan, ustalar morini qurib yotishibdi. Men nazarimda mana shunday bugungi o'zgarishlar. Ulug'bek Haydarov fikrlari edi. O'zbekistonlik jurnalist hozir Kanada'da istiqomat qiladi. Eshitirishimizda o'zbekistonlik yana bir jurnalist ishtirok etyapti. Bu kishi Germaniyadan, Germaniya Federativ Respublikasida istiqomat qiladigan o'zbek jurnalisti Anvar Usmonov. Anvar aka, sizning fikrlaringiz qanaqa? Mana shu O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni O'zbekistonni buyuk kelajagi uchun imzolagan strategik rejalariga. Anvar aka. Assalomu alaykum. Bu bilasizmi? Angliyani premyer ministri Уинстон Черчиллни ман бир онақа бир сўзни айтаман. Уинстон Черчилль айтган: "Ким ёшлик пайтда революционер бўлмаган, шу одамда юрак йўқди. Ким қариган пайтда консерватор бўлмади, шу одамнинг мияси йўқ." Жуда ҳам чиройли гаплари. Мирзияев энди мана ҳозир худди алики комсомол даврида бунақа бир инициативалар кўп эди. Hiç isimden çıkmaydı bana şu komsomol taşkilatları şu inisiyativa bilen çıktı. Karay, nima menge yokladı. Birinciden, nima uçun uzbek halkına hakaro kovası, Kurtul Mirziyev, uklavatken halk. Ya uzbekler uklavatken halk emez. Oh, keçirasız, Karimov'un komandası şuna kakıyan ona. Bu birinciden. İkinciden, hakikaten reformadan başlıyorlar. Asta sekin başlıyorlar. İş çoğu. Bu birinci Uzbekistan'da. Kaçın geçe 5 milyon Uzbek, özümüzdeki Uzbek kadınları bana şu Rusya'da ya Garp'ta onaka işlese. Birinciden bunu kuruyorduk. Ha bu anakak programları çuraylı. Niyatları yakışı. Ve onge karşıymaz ben. Lekin bu hammasi fantaziya. Hech qachon shunaqa bo'lmaydi. A uxlayotgan xalq uxlaydi-da endi u bo'lmasa-chi. Ikkinchi tomoni ham bor. Premyer-ministr bo'lib ana qancha bir 10 yil bo'ldimi? Endi haqiqatan
o'zimizdagi O'zbekistonni ilojini yaxshi biladi endi Birdiyev. Bu haqiqatdan mana manim kollegam juda ham yaxshi aytdi. Populistik unaqa gaplari. Juda populistik. Bu qachongacha shu aliga faqat o'sha va'da, va'da, va'da bo'ladi. Men qo'yib qoldimmi? O'zbekistonda hech nima o'zgarmagan. Bu manim fikrim. O'zgarmagan deb aytdi. Demak, Anvar Usmonov Germaniyadan o'zbekistonlik jurnalist. Endi eshitirishimizda tadqiqotchi Abdusamir Rahmonov qatnashyapti. U kishi Pragadan. Abdusamir, sizning fikrlaringiz. Mana konkret strategik reja bilan tanishib chiqdingiz. O'zbekistonni 2021 yilgacha rivojlantirish strategiyasi bilan. Sizning mana strategiya bo'yicha bir ilmiy fikrlaringiz bormi, Abdusamir? Albatta, yaxshi niyatlar aytilgan. Agar shu 5 sanab o'tilgan holatlar strategiyani qadamlari amalga oshiriladigan bo'lsa, tubdan o'zgarishlar vujudga kelishi mumkin. Lekin hamma hozir siyosatni, dunyo mamlakatlaridagi siyosiy vaziyatni yoki g'arb demokratiyalari qanday tashkil topgani va qanday asoslarga tayanishini ko'rib turgan har bir odam bu narsalarning imkonsizligini sizga birma-bir aytib tushuntirib bera oladi. Chunki hozir mana jurnalist do'stimiz aytganlariday, bino asosidan asli vayrondir, egasining ishi naqshi ayvondir. Ya'ni asoslar bo'lishi kerakda bu o'zgarishlar yuzaga kelishi uchun. Ya'ni ishonmayapsizmi siz bu rejani amalga oshishiga? Yo'q, men yaxshi aytilgan tavsiyalar va harakatlar programmasini yaxshi, to'g'ri deb qabul qilaman. Lekin bular uchun asoslar bo'lishi kerak deb hisoblayman. Masalan, so'z ustuvorligi bizga kerak va kerak degan bilan, so'z erkinligi bizga kerak, kerak degan bilan so'z erkinligi bo'lib qolmasligini haqiqatda biz uzoq yillik tajribada O'zbekistonda ko'rdik. Yoki qonun ustuvorligini ta'minlashimiz kerak deb turib, sudlarda advokatlarning hech qanday huquqi bo'lmasa va sudlarda hech qanaqa nima deydi, tortishuv, munozarani bo'lmasligi, bu bilan o'zgarmasligini ham ko'rib keldik. Ya'ni bu dastur yaxshi niyatlar plani, nima deydi, protokol намерений sifatida qabul qilinishi mumkin, lekin biz aniq konkret qadamlarni ko'rmoqchimiz. Masalan, men soham bo'yicha gapiradigan bo'lsam, huquq himoyasi bilan shug'ullanaman, xalqaro amnistiyada faoliyat olib boraman. Shuning uchun O'zbekistondagi qiynoqlar va siyosiy mahkumlar sohasida dunyoda juda qattiq bir tanqidga uchrab keladi O'zbekiston. Shuning uchun bu boradagi birinchi qadamlarni ko'rmoqchi edik. Bu shubhasiz birinchi va zudlik bilan amalga oshiriladigan ishlardan, jamiyatda bir qanaqadir umidlar paydo qilish uchun siyosiy mahkumlar. Umidlar bor-ku mana, odamlar umidvor O'zbekistondagilar. Oddiy odamlar bilan gaplashsak umidvormiz deyapti. Masalan, yana korrupsiya tufayli diniy ayblovlarda ayblanib qamalgan insonlar bor. Xabaringiz bo'lsa, Jizzaxdagi bir fermer arman odamni o'zini ferma, mana shu baliq fermalarini himoya qilish uchun hokimga qarshi chiqqani uchun diniy ayblovlarda ayblab qamashdi. Yoki mana o'zimni oilamda ham bo'ladigan fermerlarni himoya qilgan uchun ukamni ham diniy ayblovlarda ayblab qamab qo'yishgan. Mana shunaqa holatlar bor. Bu narsalarni agar davlat hal qila olmasa yoki siyosatchilar bu narsalarni hal qila olmasa, qanaqa o'zgarishlar haqida gapirish mumkin. Lekin niyatlar yaxshi, albatta. Qani endi shu narsalar amalga oshsa, buning uchun birinchi asos bor. U ham bo'lsa so'z erkinligi. So'z erkinligi bo'lmagan jamiyatda hech qanaqasiga rivojlanish bo'lishi mumkin emas. Ya'ni axborot vositalari faqatgina Prezident Mirziyoyev roddomlarda bo'layotgan korrupsiya desa va shuni faqat gapirishsa yoki boshqa narsani gapirganda faqat shuni gapirishsa va so'z erkinligi amalda bo'lmasa, bunaqa holatda jamiyatda muammolar, bo'layotgan qiyinchiliklar yoki ularning yechim masalalari muhokama etilmaydi va yechilmaydi. Mana masalan, jiddiy bir muammomiz bor. Anvar aka aytganlaridek, bizda ishchi o'rinlari zudlik bilan yaratilishi kerak. Rossiyada yashayotgan mehnat muhojirlari hozir arang sabr qilishyapti. Orttirgan pullari 100 dollardan ortiq emas. Lekin ular bu holatda ko'p qolib ketisha olmaydi Rossiyada. Shuni nazarda tutishimiz kerak. Buning uchun mana shu dasturda e'lon qilingan iqtisodiy va siyosiy liberallashtirish siyosatini keskin va jadal olib borish kerak.
shu narsani tushunishayotgan bo'lishi mumkin, lekin dadillik va sobitlik yetishmayapti deb o'ylayman. Abdusamir Rahmonov fikrlari edi. Endi eshitirishimizga O'zbekiston bilan bog'lanamiz. O'zbekistondan Mirzanvar Husaynov, assalomu alaykum yana bir marta. Mirzanvarga, endi sizni fikrlaringiz mana shu masala bo'yicha. Eng birinchi 5ta qilinadigan ishni aytib beringchi, mana shu strategik reja asosida agar ayta olsangiz. Mumkin. Endi men o'ylaymanki, albatta mana shu hozir aytilgan fikrlarni hammasi bir ko'ngilchaklik bilan o'zini vatani to'g'risida vatanparvar insonlarning fikri, hammalariga rahmat. Lekin mana O'zbekistonda yashayapman, viloyatlarda faol yurayapman, biznes bilan shug'ullanyapman, katta bizneslarni yaratish to'g'risida hukumatga, prezidentga takliflar kiritganman. Umidvor odamlardanman. Men nima deb o'ylayman? Mana bir oydan keyin bahor kelyapti. Ana shu bahor ko'p narsani belgilab beradi. Chunki birinchi marta prezident masalan paxta yakka hokimligi bu davlat siyosati emas deb aytdi. Demak mana shu bahorda o'sha yer egalari bo'lgan fermerlarimizdan ko'p narsa ularni qo'lida, ularni o'sha irodasida bo'ladi. Ya'ni mana shu yer egalari paxta ekadimi yoki boshqa o'sha bog'lar yaratadimi, sabzavot va boshqa o'sha bozor gir mollarni chiqarishga kirishadimi, chorva bilan shug'ullanadimi? Bu endi O'zbekiston agrar mamlakat. Bu agrar mamlakatda agar bahorda mana shu fermerlarimiz birdan xudo ko'ngliga solib endi qo'rquv yo'qolayotganini ko'rib turibman. Ancha erkinlik ham paydo bo'lib qolgan, advokatlarimiz ham ancha faollashib qolgan, lekin hamma narsa prezidentni yakkalab qo'ymaslik kerak. Agar prezident masalan ro'bar bo'lib o'sha yaxshi g'oyalarni aytib, yo'llarni ochishga intilsa, demak, ming-minglab tadbirkorlar, ming-minglab jamoat arboblari, mana ijod ahli taqid qilib o'tirishdan ko'ra har kim o'zini bir hissasini qo'shsin. Mana o'sha mardlar endi maydonga chiqadigan vaqt keldi. Shu ma'noda Mirzanvar aka, 5ta muhim ish aytasizmi? 5ta muhim ish qilinadigan. 5ta muhim ish. Birinchisi bu albatta o'sha jamiyatda xalq bilan muloqotni sifatini oshirish kerak. Mana bu portal endi u ham qarriy boshladi. Uni ham xalqdan qutqala boshladi. O'sha portalni chunki u ham rasmiylasha boshladi-da, o'zini o'sha dastlabki samimiyligini yo'qotdi. Bugungi kunda portalni xodimlari o'sha eskichasiga davlat bilan o'rtasida ko'pligimiz filtrga aylana boshladi. Bitta misol keltiramanda. Ana shu mashhur shoir Jamol Kamol yaqinda prezidentga murojaat qildilar. Bir xat bilan murojaat qildilarki, o'sha birinchi prezidentni nomini abadiylashtirish bo'yicha farmon sal shoshib qabul qilinmadimikan? O'sha farmondagi bitta narsa mana dedilar, Jamol Kamol juda ham rozi emasman. Masalan, Toshkent xalqaro aeroportiga birinchi prezident nomi qo'yilishi bu endi ortiqcha darajada haligi ulug'lash. Toshkent xalqaro aeroportiga sohibqiron Amir Temur nomini qo'yish kerak. Bu masalada kerak bo'lsa xalqni fikrini chuqur o'rganish uchun referendum o'tkazish kerak degan bir jiddiy murojaat bilan O'zbekistonning birinchi shoiri prezidentga murojaat qilyapti. Lekin portal xodimlari unga endi o'sha texnik munosabatda, yuzaki munosabatda bo'lganligi uchun bu xatni olib, ertasi kuni o'sha Qibray tumanini hokimiyatiga jo'natyapti. Ya'ni prezidentga qilingan murojaat bu birinchi shoir va prezident o'rtasidagi bir haligi yuksak muloqotni mana shunday qilib ma'nosizlantirish mumkin. Demak, o'sha portalni o'ziga jamoatchilik vakillari, volontyorlar kirish kerak. Shu jumladan o'sha erkin fikrlik, o'zini oppozitsiya yoki boshqa fikrdagi odam deydiganlar ham volontyorlar borib o'sha haligi nimada portalda jamoatchilik asosida, ko'ngillar asosida mana shu to'g'ri qarorlar qabul qilish, mana shunday kuchli fikrlarni egasiga yetkazish kerak. Men o'ylaymanki, oxir oqibatda albatta Jamol Kamolning murojaati prezidentga yetib boradi va o'sha juda jiddiy fikr. Ikkinchi fikr bu xorijdan qaytarish kerak. O'sha
qo'ligul ustalarimizni, aqli butun tadbirkorlarimizni, qo'rqmas yigit qizlarimizni. Uchinchi fikr bu saylovlarni o'tkazish kerak. Ya'ni tuman, shahar, viloyat hokimlarini xalq saylash kerak. Ular o'zini programmalari bilan chiqish kerak. Mana shu har bitta viloyatga, shaharga, o'sha rayonga egalik huquqini o'sha nomzod himoya qilish kerak. To'rtinchisi, bu agar zarur bo'lsa ko'plab korxonalarimizga rahbar qilib xorijdan mutaxassislarni, yevropaliklarni, Janubiy Osiyodan kadrlarni chaqirib 4-5 yilga ularni kontrakt asosida rahbar qilib tayinlab, yoniga ikkita o'zbekni qo'yish kerak, o'zbekistonlik fuqaroniki. Mana bularni 4-5 yil davomida o'rningga tayyorlaysan deb. 5-inchisi, uski mana shu o'sha matbuot xodimlari, ijod ahli bugun endi o'zini butun o'sha vataniga muhabbatini olovlik o'sha chiqishlarida har bitta qonunbuzarlik holatini o'zlari, masalan, O'zbekiston gazetalari hozircha o'sha uyqudan uyg'onmayapti, o'sha qoliplardan chiqa olmayapti. Lekin biz internetda ham bir chuqur tahlillar asosidagi juda jiddiy narsalarni ko'p uchratayotganimiz yo'q-ku. Har kim o'zini dardini aytib yig'layapti. O'ylaymanki, endi mana shunday bir chuqur tahlil, o'sha rivojlangan mamlakatlar bilan solishtirish asosida bir maslahatlar beradigan mana shu 5 ta narsa agar amalga oshsa, bahorda endi fermerlarimizdan umidim kattaki, ular mana shu o'sha qishloqdagi, ya'ni O'zbekistondagi ishlab chiqarish muhitini o'zgartiradilar, xalq boyiy boshlaydi. Boyiyotgan xalqning orasidan endi yangi liderlar chiqadi. Rahmat. Bahorga ham oz qoldi o'zi. Endi Ulug'bek Haydarov biz bilan hozir Kanadadan. Ulug'bek, siz o'sha mana shu rejani tutsangiz, qaysi 5 ta ishni muhim deb bilardingiz? Eng birinchi men o'sha jurnalist, bu jurnalist bo'lganim uchun bo'lsa kerak, matbuotga alohida e'tibor bergan bo'lardim. Uni o'sha ommaviy axborot vositalarining rolini kuchaytirishni juda bir birinchi o'ringa olib chiqqan bo'lardim. Bir ikkinchisi shu korrupsiyaga qarshi kurash yo'llarini yana ham bir kuchliroq, jadalroq nimani ko'rardim ikkinchisi. Uchinchisi shu tadbirkorlarga nisbatan harakatlar qilardimki, ular o'zlarining ishini erkin olib borsin, ularga shunaqa bir yo'nalishlar ko'rsatish kerakki, shu qo'rqmasdan ishlashsin, shunaqa sharoitlar yaratish bo'yicha. Qolganlari shu davlat xavfsizligi, ijtimoiy ta'minotlar, shunga o'xshab nima qilgan bo'lardi. Ulug'bek Haydarov fikrlari edi. Endi Germaniyadan Anvar aka Usmonov, siz o'sha qaysi 5 ta muammoni ilk yechish kerak deb o'ylaysiz O'zbekistonni yaxshi bo'lishi uchun? Siz mana Gaydar reformalarini bilasiz, vaqtda o'sha Moskvada edingiz, yoki Singapurdagi Likvan Yu reformalari, Turkiyadagi Otaturk reformalari, yoki Saakashvili reformalari, mana shu reformalarda jadal ishlab bajarilgan, ya'ni shu ma'noda sizni bir 5 ta taklifingiz bormi, Anvar aka Usmonov? Mening birinchi taklifim bu o'zimiz bir demokratiya, O'zbekistonda demokratiya bo'lsin. Bu haqiqiy g'arbning demokratiyasi O'zbekistonga butun uni olib O'zbekistonda rivojlanib unaqa bo'lmaydi. Lekin haligi qonun, sud, masalanda endi matbuot, bu judayam muhim narsa. Agar shu haqiqiy ozodlik bo'lsa-chi, u boshqa gap. Birinchidan bizi unaqa silovoy strukturalar tayyor emas. Qonun buzgatirish kerak birinchidan. Ikkinchidan na sudlar, na prokuratura, bu SNBni qo'ying. SNBni hech qachon o'zgartirmaysiz. Bu eski KGB bo'ldimi, KGB ham qoldi hozir. Hech qachon o'zgartira olmaysiz. Bular unaqa sekin soyaga o'tib, undan keyin baribir o'z ishini qiladi. Bu birinchi, bizi eng o'sha haligi birinchi problemasi shu demokratiya. Ikkinchisi, mana masalan reformasi. Qaytarma reformasi nima uchun
bo'ladi. Haydarning unaqa niyatlari yaxshi edi. Lekin shu reformani qilayotgan odamlari reforma to'g'risida o'ylamagan. U o'z faqatdan pulni topib unaqa boylash uchun unaqa sekin-sekin o'sha reformada aylanib, lekin o'zi hamadonlarga yig'ib o'zi haqqiga kirib qochdi. Shuning uchun kim bilan reformani qilamiz endi O'zbekistonda? Eski apparat bilanmi? Eski apparat bo'lmaydi. Bu birinchidan faqat shu lekin pora bilan o'sha boshqa narsa bilan shug'ullanadi. O'zgarta olmaysiz buni. Bu mana hozir aytgan gaplari bir to'g'ri. Yoshlarni unaqa sekin-sekin chaqirib, bu yerda sal-sal o'stirib, ozmosir o'zgartirish kerak. Shuning uchun unga vaqt kerak. Vaqt kerak. Birinchidan mana qachon iloj bo'ladi? Birinchidan biznesni, malый, средний бизнес, o'rta biznesni rivojlantirish kerak. Bu aliki bu haqiqiy biznesmenlar unaqa ko'paytirsa, ularni unaqasi sal-sal ularga iloj bersak, sal-sal o'zgarishlar boshlanadi bundan. Ish joyi, undan keyin qo'rqmasdan sekin-sekin ekonomikani unaqa olg'a olib boradi. Undan keyin mana masalan qishloq xo'jaligini biz bilasizmi? Men Karimov, prezident Karimov bilan suhbatlashdik. Men o'sha paytda aytdim, u uchrashganimizda qishloq xo'jaligini industrializatsiya qilish kerak. Industrializatsiyani qilmasak bo'lmaydi. Bu industrializatsiya nima? Men bir misol uchun mana masalan, pishgan pomidorni ertalab grядкадан olib, kechqurun o'sha pomidor pastada bo'ladi. Mana shu texnologik tsepochkani qilish kerak. Pomidordan vot tayyor tovarga o'tish kerak. Mana shunaqa bir bizda unaqa industrializatsiya qilishimiz kerak. Bu ko'p ilojimiz bor birinchidan. Ilojimiz xalqimiz mehnatkash xalqimiz, yaxshi xalq. Lekin mana ko'ryapsizmi, kelishmovchilik bo'layotgan. Mana shu qachon o'sha aliki bir birlik bo'lsa-chi, birlik bo'lsa, niyatda ham, ishda ham, o'sha aliki undan keyin hammasi to'g'ri bo'ladi. Endi Mirziyoyev ham shu gaplarni aytayapti, lekin siz aytayotgan gaplarni Mirziyoyevni o'zi ham aytayapti. Bir bo'laylik, xalq uyqudan uyg'onsin deyapti, ya'ni aytayapti bu gaplarni. Qarang, nomi ulug' o'zi quruq. Men bundan qo'rqyapman. Nomi ulug' suprasi quruq dedi Anvar Usmonov. Xo'p, Abdusamir Rahmonovga ayni savolni beraman. 5 ta hal qilinishi bo'lgan eng arxivajni masala, eng muhim masala. Masalan, birinchi o'rinda bu so'z erkinligini real, bu narsani so'z erkinligini real tatbiq qilish uchun mana birinchi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunni o'zim taklifga kiritganman O'zbekistonda. U qanaqadir apil-tapil qabul qilindi, lekin bu narsa uni asoslari bo'lmagani uchun to'g'ri ishlamaydi. Hatto konstitutsiyamiz ham to'g'ri istifoda etilishini imkoniyati ham so'z erkinligiga bog'liq bo'lib qoladi. Ya'ni haqiqiy erkinlik so'z erkinligidan boshlanadi. Undan keyin haqiqatda saylovlar. Saylovlarni erkin qilamiz deb bugun e'lon qilinishi kerak. Bo'pti, mana ertaga e'lon qilinib saylovlar bo'ladi. Mana shu viloyat hokimlarini, boshqalarini saylaymiz, keyin ikkinchi sirokda prezidentni haqiqiy bir erkin saylovlar bilan saylanadi degan bayonot qilinishi kerak. Uchinchidan sud va huquq himoya qilish tarmoqlarining islohoti. Bu narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Mana Rossiyada men Agonda edim, объединенная группа общественного наблюдения, bu politsiya va sud tizimlarini monitoring qilish, tekshirish va ularni isloh qilish. Bu qanday amalga oshirilardi? Biz politsiya uchastkalariga borib, sudlarga borib, ularni sekin kuzatardik. Ya'ni bu erkin bir fuqaroviy jamiyatni, erkin to'plangan odamlari politsiyani va sudlarni borib bemalol tekshirib, kuzatib, bu narsani internetga chiqarib, muhokama qilardik.
katta qo'polliklarga uchraganmiz. Politsiya organlarida, politsiya uchastkalarida, sudlarda ushlab shu bezovta qilgan vaqtlari bo'lgan. Lekin demak, o'sha politsiyani islohot qilish kerak degan fikrda. Ichki ishlar vazirligida 3 yil davomida sekin-astalik bilan politsiya nishonlarini majburiy taqadigan qildik. Ya'ni bu asta-sekinlik bilan bo'layotgan ish. Sovet mamlakatlarida, sobiq Sovet ittifoqi mamlakatlarida politsiya va sud organlarida ishlaydigan odamlar fuqarolarni umuman hurmat qilmaydigan bo'lib qolgan. Ya'ni prezident aytganidek, o'sha fuqaro jamiyat davlat fuqarolarga xizmat qilmay qo'ygan. Bu narsani isloq qilish uchun esa keng bir volontyorlik va fuqaroviy jamiyat elementlari bo'lgan erkin bir kuzatuvlarni tashkil qilish kerak. Bo'lmasam, mana bu qabul qilingan qonun ham politsiya to'g'risidagi qonun bo'ladimi, milliy xavfsizlik to'g'risidagi qonun bo'ladimi, konstitutsiya bo'ladimi, baribir ishlamay turaveradi. Endi iqtisodiy jihatdan yana bir islohotlarni o'tkazishni imkoniyatlari bizda ko'p. Turizm sohasini rivojlantirishga juda bir yaxshi imkoniyatlar bor. Va mana shu o'zimizni milliy ishlab chiqarish, milliy san'at, ayniqsa yuvelir sohasini rivojlantirishimiz mumkin. O'zimizda tilla bo'lsa, mana arab davlatlari shunaqa sohada biznes qilib katta pulda ishlashadi. Zolotoy turizm deydi. Oltin taqinchoqlarni ishlab chiqarib, kelgan turistlarga sotishadi. Holbuki ular tillani boshqa joydan sotib olishadi. Qisqasi, keng rivojlanadigan va tez jadal rivojlanadigan sohalarimiz ko'p. Bu uchun juda katta investitsiyalar ham kerakmas. Ya'ni bu narsalar amalga oshsa, O'zbekiston haqiqatan ham kelajagi buyuk bo'lishi mumkin, shunaqa 5 ta reja amalga oshsa har holda. Faqat hozirgi holatni keng bir bemalol tanqid qilish imkoniyati yo'q. Mayli. Prokuror, Ulug'bekdan so'rasak, Ulug'bek Haydarovdan so'rasak, Ulug'bek mana bu mana shu bugungi kunda 21 yilgacha rivojlantirish strategiyasini amalga oshirish yo'lida to'g'riroq bo'ladigan 5 ta muammoni aytingchi. Asosiy 5 ta muammo, 5 tamiki muammo, undan ham ko'p bo'lsa kerak, lekin nazarimda o'sha keyingi paytda ancha gaplar yuribdi, shu Mirziyoyev yolg'iz, hozir unga qarshi bo'lgan kuchlar bor, boshqa, lekin u o'sha qarshi bo'lgan kuchlar bor ekan, u konstitutsiyani buzib kelishga yo'l qo'ydi o'sha kuchlar. Agar shunchalik bugun Mirziyoyevni qonunlariga, Mirziyoyev ko'rsatmalariga qarshi chiqayotgan bir qanaqadir guruh bo'lsa, u indamasdan kirib keldi o'sha konstitutsiyani ustiga oyog'ini qo'ydi, kirib keldi. Qayerda edi o'sha kuch? Men shunga hayron qolaman. Shuning uchun men u gaplarga ishonmayman. Bu yerda bir boshqa bir narsa borki, ya'ni o'sha Islom Karimov qurgan tizimni hech qachon bir buzgisi, uni hattoki bir qimirlatib silsilaga solgisi ham yo'q bu odam. Ya'ni qaysidir bir guruhlar bilan ehtimolki uni o'zi qanaqadir peregovori ketayotgandir, lekin o'sha tuzum shundayligicha qolish tarafdori bo'lib turibdi hozircha. Men o'zim unga masalan o'sha hozir siz aytmoqchi, unga xalaqit berayotgan omillarni sanab o'tishmoqchi emasman, lekin unga qarshi bo'lgan kuchni, real kuchni men hozir yo'q deb hisoblayman O'zbekiston. Ulug'bek aka, qarangda, Shavkat Mirziyoyevning harakatlarida bir g'ayrat, samimiylik ko'plar kuzatyapti-da. Samimiylikka ishonasizmi mana shuni? Samimiylik bormi bu harakatlarda? Yo'q, men hech qanaqa bir samimiylik ko'rmayapman. Ehtimolki u kishining ba'zi bir harakatlaridan shu ko'rganman, xabarim borligi uchun bo'lsa kerak. Birgina bitta misol, o'sha butun nafaqat Jizzax regioni, o'sha O'rta Osiyoning juda ko'p katta shaharlariga, katta viloyatlariga mahsulot jo'natib turgan Jizzaxdagi masalan limonariy bor, juda katta bir 17 gektarlik katta limonariy teplitsa. Butun respublikaga boshqaruvdi. O'sha odam uni hujjatlarni Gruziyadan o'zini puliga olib kelib rivojlantirgandi. Mana shu limonariyni bugun xonavayron bo'lib, yo'q bo'lib, o'rini o'sha amaldorlarga bo'lib-bo'lib berilishi Mirziyoyevning buyrug'i bilan boshlangan. O'sha buzilishga Mirziyoyevning buyrug'i bilan buzilgan shu narsa. Mirziyoyevni shu odamlari kelib bo'lib olishiga shu odam o'sha odamni oldiga chaqirib, o'sha boshlig'ini berasan shunga yerdi, shunga bo'lib berasan, buningga berasan, bermasang qamataman deganini hamma eshitgan o'sha yerda turgan odamlar. Mana endi hozir Mirziyoyev prezident bo'ldi-da, shu odam uy qamog'ida o'tiribdi hozir. O'sha fermer ichiga chiqa olmaydi, hech kim bilan aloqa qila olmaydi. O'tiribdi shu odam. Arizalarga javob yo'q. Qanday qilib endi bu odam samimiy bo'lishi mumkin?
mana shunday bir katta bir foyda keltirib turgan jamoalarni yo'q qilgan odamdan qanaqa bir samimiylik kutish mumkin? Yoki buni Andijondagi oxirgi voqea, katta tadbirkor Magnit ishlab chiqarish korxonasini xonavayron bo'lishi, boshqa qo'llarga o'tib ketishi indamay. O'sha odam qancha dod soldi, hech kim quloq solmadi, mana butunlay ovozi o'chdi. Tamam endi o'sha bitta tadbirkor yana yo'q bo'ldi. Anjonliklar hozirgacha gapirib yuradi. Hozirga o'sha Anjonda o'rtoqlar bor. Endi juda katta ishlab chiqarish korxonasi bo'lgan. U yerda 200 ortiq odam ishlagan. Shu odamni sindirishdi yaqinda. Idam ichida o'tiribdi uni. Ulug'bek, mana yarim soatdan ko'proq gaplashayapmiz. O'sha O'zbekistonning 2021 yilgi rivojlantirish istiqbollari haqida gaplashdik. Har holda fikringiz o'zgarmadimi? Ya'ni O'zbekistonning buyuk istiqboliga ishonchingiz bir hosil bo'lmadimi sizni? Eshitirish mobaynida. Yo'q. Kariyevga yaqin bo'lgan odam Mirziyoyev bor ekan, O'zbekistonda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Bu o'zim men shaxsiy fikrim. Ehtimol boshqalar ishonishar bu. Lekin men ishonmayman bu narsalarga. O'sha chaqiriqlar, o'sha minbardagi chiroyli so'zlar, qo'lni mush qilib urib gapirishlar Kariyev davrida ham bo'lgan. Kariyev xuddi shunaqa gapiradi. Bu ham xuddi shunday qilyapti. O'zgarishdan darak yo'q umuman. Ulug'bek Haydarov fikrlari edi. Alvar aka, siz nima deb o'ylaysiz mana Germaniyadan? Chunki siz ham shunaqa pessimistmisiz? Endi mancha, men o'ylayman, Mirziyoyev endi tushunyapti. Bu sekin-sekin o'zgarishlar unaqa bo'lishi kerak. Lekin menimcha hozir katta o'zgarishlarga iloj yo'q. Kosmetika reformalarini o'tkazadi. Kosmetik reformalar. Ancha mana ancha unaqa u bu deb, lekin katta o'zgarishlar bo'lmaydi. Bunga yillar kerak. Undan keyin haqiqiy dov yurak komandasi kerak. O'sha hozir O'zbekistonda yo'q. Yana yo'q. Demak, yana o'sha pessimistik nuqtada eshitirishimizni yakunlaymiz. Prezident Mirziyoyev 7 fevral kuni O'zbekistonning 2021 yilgi rivojlantirish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. Mana shu farmondagi ba'zi aspektlarni muhokama qildik. Eshitirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Barcha tinglovchilar nomidan eshitirish qatnashchilariga minnatdorchilik bildiraman. Xayr, omon bo'linglar. Qurultoy eshitirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling.